O'rtoqlar, biz hozir Tojikistonning chegarasi. Bu tomoni mana Afg'oniston, bu tomon Tojikiston. Xullas biz chegara joyda ketyapmiz hozir. Pomir tog'lari, mana Pomir tog'larining boshlanishi. Tog'a, qalaysiz? Zo'rmi? O'rtoqlar, O'zbekiston. ana tog'amiz ham, xudo xolasa tog'amni ham bloger qilib tashlaymiz inshaalloh. Mana biz yo'ldamiz. O'zbekistonliklar qo'llab-quvvatlab turinglar. Xudo xolasa O'zbekistondan ham veloturist chiqqanini bir ko'rsin dunyo. O'zbekisila. Xudo xolasa Namanganliklar bormi? Mana biz o'zimiz Uchqo'rg'ondanmiz. Xudo xolasa bugun 44-kuni Tojikistonning Pomir tog'lariga chiqib kelyapmiz. Mana otamiz 68 yoshda. Lekin nima deydi? G'ayrati 18 yoshda. O'zim esa 35 yoshman. Mana Afg'oniston o'rtoqlar. Ana Afg'oniston. Bu tomon Tojikiston. Xullas Pomir tog'lariga chiqib kelyapmiz. Yo'limiz zo'r. Alhamdulillah. Xudo xolasa hammasi zo'r bizda. Kuzatishda davom etamiz o'rtoqlar.